أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün kelgan dersimiz bo'lsa Abul Barakat an-Nasafi rahimahullah yozgan Manarul Anvar nomli kitobning sharhi Mulla Jiyun rahimahullah yozgan Nurul Anvar nomli bu kitobning Anvaul Qada bayanu Anvaul Qada degan keldik. Biz bundan burun adanın türlerini so'zlab o'tgan edik. Adani 3 ga bo'lgan edik. Biri ada el-kamil, yani biri ada el-qasir, yani biri ada shabihun bil qada deb 3 ga bo'lgan edik. Uni tafsilotini so'zlab o'tgan. Endi bugungi darsimiz bo'lsa bizga Musannif rahimahullah qadoning turlarini bayon qilib berdi. Qadoning turlarini bayon qilib, qadomi xuddi adadek 3 qismga bo'linadiganligini. Buni taxmin yig'inchilab kelsak 2 qismga biri qado mahd bo'lsa aql bilan belgili bo'ladigan o'xshashligini, ya'ni ado bilan o'xshashligini aql bilan belgili bo'ladigan qado va aql bilan belgili bo'lmaydigan qado deb ikki sabgan ado degani, ado ma'no degani. Unga endi biri adoning ma'nosi bo'lgan qado deb cho'ng jihatdan ikkiga bo'lib, amaliyotda qism 3 lekin cho'ng jihatdan ikkiga bo'lib, biri ado mahd ikkiga bo'linadi. Ya'ni qadoniki, adoning ma'nosi bo'lgan qado bir ikki qism bo'ladi. Endi masalan uni bilib bo'lgandan keyin bunga masalan bizga misol keltirib beradi. Misol keltirib, bu aql bilan belgili bo'ladigan, qado degan qanday qado desa, ya'ni masalan ro'zining qazosini ro'za tutib qilgan o'xshash masalan. Ro'zining qazosini ro'za tutib qilgan o'xshash. Ro'zini o'ylaydigan bo'lsak, qado bilan adoning o'rtasida mushabaha bor. Ro'za tutish, ro'zining adosi o'xshash bir badaniy ibodat edi. Ro'zining qazosimi ro'za tutib qazosini tutgan bo'lsa ham o'xshashlam badaniy ibodat. Qanday jihat o'xshaydi ekan? Badaniy ibodat jihatdan ro'za o'xshaydi ekan. Mo'shinda o'tiradi ado al-ma'qul. Endi ado bimitl ma'qul deb o'tiradi. Mishadiki ma'qul deganda sizlar nima deb tushunmasliginglar kerak, ya'ni aqlga sig'adigan, aqlga uyg'un deb tushunmaslik kerak, unda tushunmaslik kerak. Unda aql bilan belgili bo'ladigan deb tushun. Ya'ni yudraku bil uqul deb tushunish kerak. Chunki shariat ahkomlari hammasi aqlga uyg'un. Hukmul aqliga udul keladi. Shuningmi, hammasi hukmul aqli bilan shariat ahkomlari har kim qarama-qarshi qolmaydi. Ammo ba'zi masalalarni aql bilan belgili bo'lmaydi. La yudraku. Ba'zi masalalar aql bilan nima belgili bo'lmaydi. La yudraku bil uqul, balki bil shara. Shariat bilan belgili bo'ladi. Aqlning unga yetmaganligi hargizmi aqlning unga qarshilashganligini bildirmaydi. Shuningmi, aqlga xilof emas, lekin aql bilan belgili bo'lmaydi. Shuni bilib oling. Uni keldi masalan endi misol masalan al-qado bimislin g'ayri ma'qul, ya'ni aql bilan belgili bo'lmaydigan, ya'ni qado bilan adoning o'xshashligini, mushabaha, o'xshashlikni vajhi shabahni desam bo'ladi. Vajhi shabahni o'xshashlik tarafini nima bilan aql bilan belgili bo'lmaydigan qado bor. Bu qanday qado desam, ro'zaga fidya berib masalan. Qur'on Karimdagi va alallazina yutiqunahu fidyatun ta'amun miskin degan masalan. Ro'za tutishga taqat keltirolmaydiganlar yoki ta'sisga taqat keltirolmaydiganlar yoki taqat keltirolmaydiganlar, shu xil nima bo'lsam, shu xil ma'no va tafsilotlarni so'zlaymiz. Keltirolmaydiganlar har kunligi bir miskinga fidya beradi. Ta'am miskinga bir miskinga tomoq beradi kunligiga. Fidya beradi deganda, shu fidya ba'zida fidya bersa, shu ro'ziniki qadosini qilgan bo'ladi. Ro'ziniki qadosini qilgan bo'ladi. Shu qado bimislin g'ayri ma'qul bo'ladi. Ya'ni fidya berish degan ro'za tutishga qanday ibodat? Badaniy ibodat. Qo'saqni ochiradigan bir xil ibodat. Bomdatdan tortib, tongdan tortib, kunlik chekishga tomoq yemaydigan, o'zimizni jimoadan gap qilishdan, suv ichishdan, jimoadan suv ichish, yemak yeyishdan nima qilgan? To'xtaydigan bir ibodat. Fidya berish-ku bu moliy ibodat. Boshqalarga mol beradigan ibodat. Demak, shu o'xshamaydi, tushundingmi? Demak, g'ayri ma'qul.
Bu asli bunun qadası bununğa oxşamaydı. Oxşamaydigan bilan şeriat qo'ydima. Bunun oxşaşlıq tərəfini biz bilan bilməyimiz. Sadece akıl bilan bilməyimiz. Akıl bilan bunun oxşaşlıq tərəfini akıl bilan bilgili olmaydigan qada degan bu. Tushundingmi? Endi ve ma huwa fi ma'nal ada deydi. Yani adanın ma'nosidagi qada. Adanın ma'nosidagi qada. Yani demek xuddi qadasiman ada degandik. Shunga o'xshaydigan adasiman qada desang bo'ladi. Yani adanın ma'nosidagi ma'nosi jihatda ma'no jihatdan o'xshab qoladigan nimaga ada o'xshab qoladigan qada. Bu qanday qada desanglar? Masalan, Hayit namozida bir adam, hayit namozida imam rukuga ketib qolganda, hayit namozida takbirlar bormi? Aytadigan. Hayit namozida takbirlar bor, shundaymi? Hayit namozining takbirlarini 3 tane takbir zavayt bayna. Birinchi takbir tahlima, uniki qazosiga kelmaydi, lekin 3 tane takbir tahlimi nima? Vojib. Shundaymi? Shu takbir tahliminiki vojibatlarini bir adam Allohu akbar deb imom rukuga kelgan bo'lsa, ulgurgan bo'lsa namozga. Qanday qiladi o'sha odam? Darhol rukuda turib, ana qiyam qilib turmaydi. Qiyam qilib turib, nima deydi? Qiyam qilib turib takbir zavayt qilmaydi. Nimishqa? Qiyam qilib turib faqat bir ish qiladi. Allohu akbar deb takbir tahlimini aytadi qiyamda. Uni keyin rukuga ketadi. Rukuga ketib qolib, rukuda turib Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar deb 3 tane takbir zavaytni rukuda turib aytadi. Mushu takbir zavaytni aytganligining o'zi nima o'xshaydi? Adasiman qada. Bir tarafdan qarshi ada o'xshaydi, bir tarafdan qarshi qada o'xshaydi. Ya'ni biz takbirni qada qilyaptik. Takbirniki mahallisi vaqti deb ketdi, yetkazib ketdi. Ya'ni qiyamda yetish kerak deb takbirni nima? Majatdan nima? Majatdan qada. Chunki takbirni qiyamda aytgan bo'lib, rukuda qildiqma, majatdan nima o'xshaydigan? Qadaga o'xshaydi. Qada o'xshamaydi, qada amaliyotda. Ammo rukuda turib aytganimiz takbirni bir ruku degan narsa bir jihatdan qarasanglar nima o'xshaydi? Qiyamga o'xshaydi. Qanday qiyamga o'xshaydi? Chunki ruku deganni Payg'ambar alayhisalom bir odam namozda rukuga o'rgilsa nimaga o'rgilgan bo'ladi? Qiyamga o'rgilgan bo'ladi. Takbir tahlima qiyamga o'rgilgan bo'ladi dedi. Ma'ni jihatdan ruku nimaga o'xshaydi ekan? Qiyamga o'xshaydi ekan. Uni kenidan surat jihatdan o'xshaydi. Surat jihatdan qarasanglar bir odam shunday ruku qilsa, belining ostini qiyam holatda turadi. Yigilgan, rukuga yigilgan odamning belining ost tarafi qiyam qilgan holatda, rusalatda turadi. Mushu holatda buni nima o'xshaydi? Qiyamga o'xshaydi. Demak, ma jihatdan qarasa xuddi buni shu qiyam holatida ado qilgan o'xshaydi ekan. Bu qiyam, ya'ni qiyam holatidagi aytilgan takbirga o'xshaydi ekan. Demak, bu shuni deb ataladi. Adasiman qada deb ataladi. Onun için de mesela yeni bir misal getirdi. Mesela namazdaki fidye verişin vacip tıkımız ihtiyaç için mesela. Namazdaki fidye verişin vacip tıkımı adasıman kaza okşaydı. Mesela bir adam ne kılgan olsa mesela namazını hayat vaktida kisal sebebi, özür sebeplik mesela namaz okuyanmay kaptı ha. Hayat vaktida. Namaz o'qiyanmay qilib, bu odam ulab qolibdi. Ulab qolgan bo'lsa, mushuni o'qiyanmay qolgan namozga Hanafiy mazhabida har bir vaqt namozga, har bir farz namozga nima keladi? Fidya vojib bo'ladi. Har bir, masalan, 5 vaqt namoz o'qimagan bo'lsa, 5 miskinga nima berishga fidya berish kerak. Har bir kunning ro'zasiga beradigan fidyani nima qiladi? Har bir vaqt namozga beradi. Tushundingmi? Kuniga 5 vaqtni hisoblab, qancha kun namoz o'qimagan bo'lsa, shuncha kun fidya hisoblab beradigan gap. Mushu nima uchun desa ehtiyot uchun. Qiyos qilganlik uchun emas. Buni namozni nimaga qiyos qilganlik uchun emas, ro'za qiyos qilganlik uchun emas, balki ehtiyot uchun. Ya'ni qanday ehtiyot uchun? Ya'ni ro'za tutgan odam agar ro'za tutolmay qolsa, fidya bersa, bo'lgan yerda, fidya berish vojib bo'lgan yerda. Namoz ro'zada muhim ibodat. Namoz ro'zada muhim ibodat. Nimishqa? Ro'za degan yilda bir qatam keladi. Namozchi kunda 5 qatam keladi. Ro'za zaminda farz bo'lgan. Namoz osmonda farz bo'lgan Merojda. Ro'za namozning islomning arkonlarininki 3-chi yo 4-chi olib keladi. Namozchi 2-chi olib keladi. Ondan imondan qarshi 1-chi o'rinda turadi. Qiyomat kuni eng dastlabki savol soradigan narsa nima? Namoz. Demak, namoz ro'zadan muhim ekan, muhim ekan.
Anda bo'lganda bir odam namozni kechasi sababli yoki o'zi sabab o'qolmay qolgan bo'lsa, buningga nima kelishi, bir tariqa avla fidya kelishi vojib bo'ldi ekan. Endi bu nima uchun vojib bo'ldi desa, endi ya'ni buni biz ehtiyot uchun deymiz. Ehtiyot uchun. Bir odam sadaqat qiladi, sadaqat. Sadaqat qildi. Agar qabul bo'lsa, nimaga hisob? Fidya bo'lib o'rnini bosadi. Agar qabul bo'lmay qolsa, shuni nima qilgan savob bo'ladi odamga? Sadaqat qilgan savob bo'ladi. Ziyon ikki ahvolda ziyon chiqmaydi. Mana mushuning o'zimi adosiman qado deydi. Undan keyin masalan, ayt namozida bir odam namorat faqir odamdan birisi men qurbonlik qilaman deb niyat qilibdi, ko'ngli nazr qilibdi. Yoki bir molni setyapti nima qilish uchun qurbonlik niyat qilib, pul asli faqir deganda qurbonlik vojib emas. Faqir namorat odamga zakat vojib bo'lmaydi, odamga qurbonlik bo'lmaydi, vojib bo'lmaydi. Ammo o'sha odam qanday ikki xil suratda vojib bo'lib qoladi. Biri o'ziga nazr qilsa, mayli men qurbonlik qilaman deb nazr qilgan bo'lsa, faqir bo'lsa-mu qurbonlik qilishim bo'ladi, odamga vojib bo'ladi. Ammo yoki nima qilgan bo'lsa, pulga setyapti moldan birini, qurbonlik moldan birini pulga setib olgan bo'lsa, nima deb moldan birini olibdi, o'ylab buni ko'ngilda men shu qurbonlik qilay deb niyat qilgan bo'lsa, kerak, gadangina bo'lib qoladi, qurbonlik vojib bo'lib qoladi. Shundami? Endi bu odam, shu namorat odam, nazr qilgan namorat odam qurbon etkapti, qurbonlik kunlari chiqib bo'lg'uchi pul topolmabdi. Pul topolmay nima qilib qolibdi? Qurbon kuni o'tib ketibdi. Qurbon kun o'tgandan keyin pul topibdi, pul topgan bo'lsa qanday qiladi? Shu qurbonlikni elib, shuniki ya qurbonlik bo'lsa qo'yning o'zini nima qiladi? Qo'yning o'zini sadaqat qilib o'tadi. Agar qo'y bo'lmasa, pulini qimmatini sadaqat qilib o'tadi. Mushumi nimaga o'xshaydi? Adosiman qado o'xshaydi. Adosiman qadodir. Uni keyindan nima qilgan, agar molni olib bo'lgan, setib olgan molni agar o'tib qurbonlik saqlab bo'lmay faqir olgan degan nima to'g'andiga o'tib yotgan bo'lsa, shuni qurbonlik gap bo'yicha nima ish qiladi? Yana shu molning qiymatini to'laydi. Qiymatini sadaqat qiladi deydi nimada? Ayet kunlarda. Demak, mushuniki mushin masala nimaga o'xshaydi? Adosiman qado o'xshaydi. Mushani hammasi bizga nima o'tadi? Musanif rahimahullohning darsida so'zlaydigan mazmunlar. Tushundingizmi? Umumiy mazmun mush mazmun demak asosiy demak jo'g'ini qadomu 3 xil bo'ladi deb shuniki bizga ta'riflab o'tadi. Tushundingizmi? Xo'sh, endi valamma faraga an bayani anwa'il ada'i shar'a fi taqsimil qado. Musannif rahimahulloh adoning turlarini bayon qilib bo'lib, qadoning turlarini taqsim qilishga yüzlendi. Taksim kılışka temşildi. Fakale, amundaq dedi. Vel qada'u enva'un aydan bimislin ma'qulin ve bimislin gayri ma'qulin ve ma huve fi ma'nel ada. Qada mu hem bir qancha türgü bölünüdü. Yani bimislin ma'qul. Aql bilan bilgili bo'ladigan o'xshashligini aql bilan bilgili bo'ladigan qada. Bunu demek mesela bimislin ma'qul degan aqlga uyg'un o'qishi deb ma'noda. Aqlga uyg'un o'qishi va qazo demaysilar. Nima deysizlar? O'xshashligini aql bilan belgili bo'lgan qado. Shuningmi? O'xshashligini aql bilan belgili bo'lgan qado va o'xshashligini aql bilan belgili bo'lmaydigan qado va adoning ma'nosidagi qado deb uchga bo'linadi. Endi Ash-Sharih rahimahulloh, Molla Jin rahimahulloh deydiki, va fi hada at-taqsim aydan musamaha. Bu taqsimotda ham xuddi yuqorgi taqsimotdagidek musamaha bordir. Ya'ni yuzaki taqsim qilish bordir. Shundan ham taqsim qilish bo'lmasa, buni cho'ng jihatdan ikkiga taqsim qilib o'tib, uning keyinidan ikki xilni bir qismga kirgizib, mayini bir qismga kirgizsak, yaxshi bo'ladi. Chunki ma ikkisiniki o'xshashlik bor bir tarafdan. Ma birisi o'zi tutun qarshi, bilak bir jinsdan. Ma chet ellikni menga chiqarib o'tib, ma bir davlat bir jinsdashni biya qilmasa yaxshi bo'ladi deydi bu davlatda. فكأنه قيل خد من هذه الجنة قوله والقضاء أنواع قضاء بالقانون ترجع بلون يعني بلكين إيش كترجع بلونه يعني قضاء محض يعني صبلا قضاء صبلا جان دايمز جان قضاء يعني صبلا قضاء وهو صبلا قضاء دي كلمة زمان إما بمثل معقول يا عقل بلن بالقلب بدغان أخشش قوا قضاء دول يا كي بمثل غير معقول
aql bilan belgili bo'lmaydigan, o'xshashligini adoga o'xshaydigan tarafini degan. Adoga o'xshaydigan tarafini aql bilan belgili bo'lmaydigan qado deb ishga bo'linadi va qadoun bi ma'nal ada. Adoning ma'nosi qado deb yana bir qismi belgi bo'linadi. Demak, 3 degan gap endi. Ve yu'na bil qada'il mahad. Belki qada'il mahad degan gapimizdan nima murod desa, ma la yakunu fihi ma'nal adai aslan. Yani onun da asla adanın ma'nosi bo'lmaydigan. Onun da ada degan gapning ma'nosi asla yo'q. La haqiqatan, na haqiqat jihatdan va la hukman, na hukm jihatdan. Haqiqat jihatdan adanın ma'nosi yo'q, hukm jihatdan adanın ma'nosi yo'q. ومما هو في معنى الأداء أمد وبما هو في معنى الأداء يعني أمد bizim yerdeki adanın ma'nosi qado degan gap bilan murod bo'lgani yo'qladi yani. Yani adanın ma'nosi qado degan gap bilan bo'lgan murod bo'lsa ay yakuna bi khilafihi. Yani men xilaf bilan yuqorqi adoy mahadning xilaf bilan ta'tildan bo'lishi. Uning xilaf bilan bo'lsa qanday bo'lar? Uning xilaf bilan bo'lsa yani en yekune fihi ma'nal ada. Onu da adanın ma'nosi bo'lib qolishi mesela. Onu da adanın ma'nosi bo'lib qolsa, ma'naviyatdan bir qolsa da adanın ma'nosi ko'rib qolsa, tegida buni deb atiladi. Adasman qado deb atiladi. Xo'sh, endi bizga taxmini qado atiladi. Val muradu bil mislil ma'qul. Mislil ma'qul degan gap bilan murod nima desanglar? An tudraka mumasalatuhu bil aql. Yani bu qadanın ada bilan o'xshaydiganligini aql bilan belgili bo'lishi. Aql bilan belgili, ama ona o'xshaydigani aql bilan belgili bo'lishi. Ma qat'in nazari an ash-shar'. Shariatdan qat'iy nazar degan gap, ya'ni shariat kamisa buni o'xshaydiganligini belgili bo'lmaydi degan gap yo'q. Shariat kashin kamisun, buniki ruzular ruzu o'xshaydi. Men bilan biladi. Ruzular ruzu o'xshaydiganligini bir etigen tatke kişi tamak yemezlikniki, etigen tatke kişi tamak yemezlikni o'xshaydiganligini aql bilan bilgili bo'ladi. Shariat kamisi, shariat bo'lmasa, tushundingizmi? Shu shariatdan qat'iy nazariga emas bu. Va bi g'ayril ma'qul, endi g'ayr ma'qul bilan murod bo'lsa, alla tudrakal mumasalatu illa shar'a. Yani o'xshashlik tarafi, yani qado bilan adoning o'xshashlik tarafi, o'xshaydiganligi faqat shariat jihatidan bo'linadi. Yani shariatdan, sen ruz tomay qilgan bo'lsang, her gündekiye bir miskinin tamakla pidye bergen diyen bolsa, biz bunu her şeriat deptebden bilimiz. Şeriat okşuştu da bilimiz. Şeriat cihatını, şeriat tarafından okşaydıklarını bilimiz olmasa, biz akıl cihatının okşaşkını biz bilemeyiz. Akıl bilen bilgili bulmayız. Ve yekunul aklu qasiran an derki keyfiyeti. Bunun da akılının ahvalı kanda, akıl bunun karma karşı kelamda da sıcak. Belki akıl deme, bu şu okşaşkını ki keyfiyetiga, kandaklığının yetiştin, qasir, yani qisqa kelgan bo'lib qoladi. La annal aqla yunaqiduhu. Aql buni bilan qarshilashgan emas. Aql uni qarshi zid kelgan emas. Abadan birgan bo'lib qolganlar, abadan shariat ahkomlariga aql qarshi kelmaydi. Shuni bilib qoling. Faqatlam buloqasini bo'ladi, aql yetmaydi. Aql yetmaydi. Aql yetmagandan keyin nima shubhasiz noma'lumlik tarbi turib qoladi. Shariat kelgandan keyin ham aql sallamna deb nimaga shariatga nima qiladi? Ergishadi. Tushundingizmi? Aql degan shariatning eng birinchi, shariatni tunuydigan birinchi sabab, birinchi omil, qurol, shariatga ergishadigan. Va hadal qada la budda fihi min sababin jadidin bil ittifaq. Endi bu qada, ya'ni adoning ma'nosi bo'lgan qazoda bunun bil ittifaq, hamma mazhablar orasida bil ittifaq yangi bir sabab bo'lishi lozim. Bununla aslidagi koni savab yetmaydi. Koni xuddi namozning qazosiga dastlabki birinchi aqimi sala aytgandek mana yetmaydi. Ya'ni qado agar adoning ma'nosi qolib qolsa, buning adoning ma'nosi qolgan qado bo'lsa, bunda qadoda cho'qimdan bo'lish kerak. Bil ittifoq yangi bir sabab bo'lish kerak. Bu yergi qadoning bimislin g'ayr ma'qul. Aql bilan belgili bo'lmaydigan qado. Ma demak cho'g'ini aql bilan belgili bo'lmaydigan qazo demek kimyada. Va hadal qado degan, ya'ni aql bilan belgili bo'lmaydigan qazo, buning uchun yangidan bir sabab bo'lish kerak. Chunki aql bilan belgili bo'lmagandan keyin uning o'qishiga qanday kategoriya o'zini kategoriya bo'lmaydi-da. Kategoriya bo'lmagandan keyin shariat burg'on bo'lsa kategoriya bo'lmasa kategoriya bo'lmaydi. Agar namozni qazo qilgan bo'lsa, bu odam qazosini qilsiz dedik. Chunki o'qishida namoz o'xshaydi shuni, ammo ro'za
Fidyaga o'xshamaydi. Agar bir odam ro'za tutolmay qolgan bo'lsa, ro'za tutish aqlga uyg'un uni keltirishga bo'ladi, lekin fidya agar kelgan bo'lsa, fidyani bir odam bersa bo'lmaydi. Chuqur qilish kerak, shariatdan bir yangi bir dalil kelgan bo'lish kerak. Ve innemel hilafu fil qada'i bimislil ma'qul. Endi xilaf nerede? Şafii ile bizden aramızda, Şafii'nin umumi ashablarıyla bizden aramızdaki ihtilaf olsa, akıl bilen bilgili bulunduğun, okşaşlıkını akıl bilen bilgili bulunduğun kazada. Hoş, endi kes savmi li savmi deydi Ebu Barikat Nasib rahimehullah. Yani rozunun kazasını rozu tutup kaza kılgan okşaş. Rozu tutup kaza kılgan okşaş. Mesela hada nadirun lil qada'i bimislil ma'qul. Yani bu bimislil ma'qul o'xshashligini aql bilan bilgili bo'lgan qazoniki misolidir. Ya'ni ka qada'i savmi lis-savm, ro'zining qazosini ro'za tutib qazo qilganga o'xshash. Fa innahu amrun ma'qul, chunki u amrun ma'qul. Yani gap aql bilan bilgili bo'ladigan bir ishdir. Nimishqa? Li'annal vajiba la yasqutu aniz-zimma. Chunki vojib bo'lgan narsa zimmadan faqatlam ado qilish bilanla saqit bo'ladi. Yoki haq egisiniki saqit qilib o'tish bilan saqit bo'ladi. Madam yujad ahaduma, madamiki agar zimmadan saqit ado qilib saqit bo'lishi yoki haq egisini saqit qilib o'tishi tepilmasa, mavjud bo'lmasa, yabqa fi zimmati, uning zimmasida qolaveradi. Unda o'g'andagi qado qilish kerak, bu zimmasida qanday ado qilish kerak? Faqat bizga ado qilishdan boshqa yo'l qolmaydi. Shuning uchun o'zini tutolmaydigan bo'lsa, o'zi tutib ado qilish degan gap nima? U aql bilan bilgili bo'ldi buni, tabii. Bir adamga 100 ko'y qarz olgan bo'lsam men, bu 100 ko'yni agar bu odam meni yutib etmasa, maylanib qo'qtab, masalan, Saqbekdan meni dollarni yutib etmasam, amal nima? Chora nima? Chora Bimizbekka udlab bo'lsin, pulni bilish kerak. Pulni bermasa, buni bo'lmaydi. Zimmasidan tushmaydi, Saqbekniki zimmasidan tushmaydi. Xuddi shuningdek gap yani. Namozni 3 ekisga biz namozni qazo qilib qo'shiladigan zimmasidan yo'qolib ketmaydi. Nima uchun yo'qolib ketadigan o? Yo'qolib ketmaydi. Turdi shunda. Anladin? Val fidyatu lahu. Val fidyati lahu degan endi mana ikkinchi misol, ya'ni ro'ziniki qazosini fidya tutib, fidya bilib qilganga o'xshash, ado qilganga o'xshash masalan. Hada nadirun lil qada bimislin g'ayri ma'qul, ya'ni aql bilan o'xshashlikni bilgili bo'lmaydigan qadoning misolidir. Chunki fa innal fidyata, chunki fidya degan bi muqabalati savmi la yudrikuha aql. Fidya degan ro'ziniki qarmu-qarshida, ro'zining qarmu-qarshiligi bir narsa, ya'ni ro'zining muqobilasiga, ro'zining barobariga beriladigan narsa, ro'zining badaliga, ya'ni. Bu odam ro'za tutmadimi? Ro'za tutmagandan o'niga fidya beradigan gap. Shunning badaliga beriladigan narsa la yudrikuha aql. Buni aql bilanmaydi. Aql bilan bilgili bo'lmaydi. Bu ikkisini o'xshashligini. Chunki birisi badaniy ibodat, birisi moliy ibodat. İzla mumasalata beynahuma. Chunki bu ikkisi orasida o'xshashlik yo'q. Na surat jihatdan o'xshashmaydi va huwa zohir. Surat jihatdan o'xshashmaydi. Ya'ni birisi surat jihatdan deganimiz biri qo'zoqni ochib qo'yish. Endi bircho boshqalarniki qusqiga tomoq berish. O'xshamaydi. Lianna as-sawma wala ma'na. Ma'na jihatdan o'xshamaydi. Chunki ro'za degan tajbi'un nafs. Nafsni nima ochirishdir. Ve fidyatu, fidya bilishcho ishba to'yg'izishdir. İkisi o'xshashmaydi shu jihatdan. Unga endi ma'na jihatdan o'xshamaydi. Ro'za degan nima? Ro'za degan badaniy ibodat. Fidyacho moliy ibodat. Demak bu jihatdan o'xshashmaydi. Shundan bir aql bilan buni o'xshashlikni bilgili bo'lmaydi. Faqat shariat bizga buyurgan vakillar shuningki o'rnini bosadigan deb bildik. Tushundingmi? Bunda demak bunun foydasi nimani biladi ama? Samar eng ichki bo'lgan masala. Bunda olib o'tgan nima foydasi edi ama? Foydasi demak agar qado mislin ma'qul bo'lsa, buning birinchi dalil nima bo'ldi ekan? Birinchi dalil kuchga ega bo'lib, buning boshqa bir dalil ketmaydigan qazosini qilish uchun agar mislin g'ayri ma'qul, bimislin g'ayri ma'qul bo'lib qolsa, shu chaqda uningga dalan qanday bo'lish kerak ekan? Qanday bo'lish kerak ekan? Yangidan bir dalil bo'lish kerak ekan. Bu şu semere bu şu fayda. Yani fidye ama fidye diyen kancı fidye ise vahdi fidyatu li kulli yevmin huwa nisfu sa'in min bur. Yani bu fidye her gün için yarım sağ. Buğdaydan yaki undan yaki talqandan yaki üzümden zebib kuru üzümden ve yarım sağ. Ev sa'in min temrin ev şa'irin. Xurmadan yaki abidin bir sağ. Kimge burada li şeyhil fani lezi ya'cizu anis savm. Rus için aciz kelgan
şeyhi faniga bildi. Endi meyada bir inchki masala nisfi sa degan qanchalik gap. Nisfi sa deganni meyada sharh deb qo'yibdiki, nima debdi? Nisfi sa degan 5 ratil va 1 ratilning 3dan 1i. 1 ratilniki 3dan 1ga udul kiradigan Madinaning ratisi bilan bunda son deb ataladi. 5 1 sa deb ataladi. Bu bunda 1 sadan 5 ratil, 5'te 3 ratil degan 30 astar, 30 astar bo'ladi. 1 astar 6,5 dirham bo'ladi. Biz anda olganda 6,5 dirhamga 160 ni ko'paysak, 5'te 3ga 30 ko'paysak 160 chiqadi. 160 ko'paysak 1040 dirham bo'ladi. 1040 dirham. Anda olganda har bir dirhamning eg'irligi taxminan 3,5 gram. Her bir dirhamning eg'irligi taxminan qancha? 3,5 gram. 1040 ga 3,5 ni ko'paysanglar qancha chiqadi? 3640 gram chiqadi. 3640 gram hisob bo'yicha. Endi bizniki yeni bir hisobimiz bo'yicha desak, 1 sa degan Iroqniki ratlisi bo'yicha 8 ratil. 8 ratil. 8 ratil bo'lsa har ratil 453 gram. 1 ratil 453 gram bo'lsa, anda olganda 453 ni qancha ko'paytirsa 8 ko'paytirsa. 453 ni 8 ko'paytsanglar 2624 gram. 3624 gram. Demak o'xshash. Tushundingmi? A hisob qilsam 3640, mana 3624 gram. Nima? Ya'ni texmi qetib olsak 4 kilo degan gap. Yana pashport 0 sonini elitib, kusur sonini elitib, nima qilsak, qetib olsak nima bo'ladi? 4 kilo degan gap. 1 sa Hanafi mazhabida 4 kilo degan gap. Azaq ziyoda nimadan qetib olsak ish bo'lmaydi. Demak, shu Qur'on Karimda ziyoda qilsanglar yaxshi deb oyat o'shanda. Bunda pidyalarda ziyoda bo'lsanglar yaxshi degan oyat bo'lganligi uchun qetib olsak yaxshi. 4 kilo deb qo'ysak 2 kilo. Ya'ni agar bir odam buğday yoki un yoki talqon yoki quruq uzum bermoqchi bo'lsa 2 kilo bas bo'ladi ekan. 2 kilo. Agar xurmo yoki olib bermoqchi bo'lsa 4 kilo bas bo'ladi ekan. Demak, xurmo necha pul hozir? Normal xurmoning bahosi hozir 20 riyaldan 15 so'm bo'ladimi? 15 ta xurmo bormi? 15 ta. Ha, tuvan hisob qo'ysak, masalan, tuvan chekini. Endi hammadan beradi shuncha. 15 riyal bo'lsa, endi 60 riyal degan gap. Bir kun bir kunlik ro'zaning nimasi fidyasi 60 riyal degan gap. Tushundingmi? Tushundim ustoz. 5 vaqt namozmi? 5 vaqt namozi u chaqda 60 dan qanchasi ketadi? 300 riyal degan gap. 60 ga 5 300. Kunlik 300 riyal beradigan gap. Endi Sheyx Fani degan gap, ya'ni nimaga fani deb atalgan desanglar, kuch quvvati tugab ketganligi uchun fani deb atalgan. Ba'zida mesela Qo'histoniy degan qancha yoshga 50 yoshda o'tib ketgan deb taqdir belgilabdi, ammo bu to'g'ri emas, sahih emas. Ya'ni 50 yoshni o'tgan bo'lsa, kuch quvvati tugab kasal sabab mag'dur qolgan bo'lsa, o'sha Sheyx Faniniki hukmi kiraverdi. 60 yosh, 90, 80 yosh, 90 yosh. 90 yoshga kelib kuch quvvati bo'lsa, o'zi tutishga vojib bo'laverdi. Ammo 50 yosh kelmay turib kuch quvvati ketib qolgan bo'lsa, ojizlab bu Sheyx Faniniki hukmi ketib ketadi. Shunday gap. Nima qilsa Alloh taolaning qavlichidiki va alallazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Va alallazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ya'ni ro'za tutishga taqat keltirolmaydiganlarga bir miskinga taom berish fidyasi bor. Endi mishadiki ala an takuna kalimatan la muqaddara. Yani mishadiki va alallazina yutiqunahu, ya'ni la yutiqunahu deb la kelimesini takdir qilish sharti bilan bu hukmimiz bo'ladi. Au takuna hamza yoki hamza. Bijadiki yutiquna babiniki hamzasi salif uchun bo'lsa, u chaqda yuslabuna taqati tartib olinganlar Sheyx Fanig'da qilsin. Taqati tartib olinganlarning, ya'ni kuchi mag'dur qilmaganlarning har kuniga bir miskinga taom bir fidya beradi degan bo'ldi mazkur. Nima qilsanglar? Af'ala yuf'ilu babi ba'zida ta'diya uchun keladi. Ta'diya uchun keladi, ba'zida salb uchun keladi. Masalan, ashqallah desa, ashqallah degan ma'nosi, masalan, bir odam bizga vatanni qo'lni yuvib qo'ysa, bir odam qo'liga suv olsa, biz nima deydi? Ashqallah deydi. Ashqallah, hashqallah, ashqallah. Buni nega gapsa, ashqallah degan gap sizning Alloh taolo shaqovatni kutib olsin. Shaqovatni tatib olsin. Ya'ni salaba minka ash-shaqava.
degan bo'ldi. Af'ala yuf'ulu babının da ben selif ma'nosi bor lug'atdan. Endi mayada yoki la kelimesi taqdir qilinadi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bir ayette la kelimesini taqdir qilgan bir ayet var. Bu olsa yubayyinullahu lekum en tadillu degan ayet. Aşağıda alla tadillu. Allah Teala sizlarga to'g'ri yo'lni ezib ketmasliklaringiz uchun sizlarga haqiqatni bayon qilib turdi deganda la taqdir qilinadi masalan. Shunday taqdir qilingan bor bu. Yoki bu yerdagi yutiqunadagi hamzasi ataqa yutiqu babidan salif uchun. Yoki demek ro'za tutishga taqat keltiradiganlar bir miskinga tamoq bir fidya berdi degani bu zohirsiz hukm qilsa islom dinidagi dastlabki mezgilida ro'za bir qatimdan farz bo'lgan ibodat emas. Dastlabda Ashura kuni ro'za tutishga buyurildi. Ashura kuni bir yil ichida bir kun. Keyin u amaldan qoldirilib her aydan 3 gün. Eyyamul bid'de her aydan 3 gün ro'za tutishga buyurildi. Farzlik holatda. Keyin uning farziga amaldan qoldirilib Ramazon oyida bir oy ro'za tutishga buyurildi. Ammo bu ro'za buyurilmadi, xalqallar tutdi, ro'za tutishni xalqallar tutdi. Xalqmaganlarcha her kunligiga bir miskinga tamoq fidya bersa butgan bo'ldi. Her kunligiga. Undan keyin bu yeni chiqib bu ay hazır bu ay kelganlar hazır bo'lganlar chuqum boyda ro'za tutsin deb chuqum boyda ro'za tutsin deb yeni bir ayet kelib bu amaldan qoldi. Amaldan qoldi bo'ldiki ixtiyorligidan fidya berish ixtiyorligi amaldan qoldi. Uni keyinda qanday holat qoldi? Shu ro'zini birdan namozshamga iftor qilib, namozshamni xuftamgacha shu oylikda tamoq yeb, xotin bilan aloqasi jimoqis qilib olib, turib oldi xuftamdan keyin yeni tamoqdan to'xtaydi, jimoatdan to'xtaydi. Taki ertesi namozshamgacha. Shuni bilan alimallohu ennekum taqtanuna anfusakum degan nazar oldi. Bazı sahabeler kiçilikte ayarlar bilan jimoat qilibdi, shuni bilan Alloh taolo sizlar o'zingizlarni xayrat qilib qolgan Alloh taolo biladi. Bo'ldi, namozdan boshlab sizlar yangi ichinglar jamoat ayarlar bilan muloqot qilgan qachongacha oqib qalbni oshkoragacha tong atgan qadar yeb ichinglar deb. Demak, ro'za degan bevosita farz bo'lgan ibodat emas, normal. Tadrijiy necha bosqichda farz bo'lgan ibodat. Shuning uchun bu yerdagi yo'tiq qo'naniki zohir hukm saqmina, yine oxirgi kelgan ma'no shu, amaldan qoldirilganing gibi. Va amma idha humilat ala zahira, amma uniki zohirga amal qilinsa, fayya mansuqat u mansuqdir, amaldan qoldirilguchidir ala maqil. Tuvandik tafsirshunoslarning degan gapiga binoan. Ya'ni inna fi badi islomning beshida kana al-mutiqu, ya'ni ro'za tutishga taqat keltiradigan odamlar ixtiyorni berilguchi edi. Bayna yasum ro'za tutish bilan fidya berish orasida. Undan keyin bu darajatga tadrijiy holatda mansub qilindi ala ma harrartuhu fi tafsir al-Ahmadi. Tafsirat Ahmadi degan kitobimda tahrir qilganimga asosan deydi. Bu Tafsirat Ahmadi degan kitobni inshaalloh sizlar Ulumul Qur'on degan kitob keyin shuni o'qiysizlar. Ajoyib bilan kitob. Haqiqatan mi yaxshi bir kitob hamda. Ana bilmasligini bilgan odam buni bilmasam-da olim hisoblanmaydi. 500 tane hüküm ayeti var Kur'an tahminen. Şu 500 hüküm ayetindeki bütün hükümlerini deb buradan gel. Bizim hayatlık dasturumuz Kur'an. Kur'an'ın ulunası yok. En mühim lazımız Kur'an. Şu Kur'an'daki hükümlerini bilmeyen adam kançı kitabı okutun falan faydası yok. Şunu alma. Ve qada'u tekbiratil aydi fil ruku. Hem de Musannif rahimahullah bizge yine ada siman qadani, yani adanın ma'nosini qadani tushuntirib misali uning misali bo'lsa aytning takbirlarini rukuda qazosini qilish. Ayt namozning takbirlarini rukuda qazosini qilish o'xshash, qazosini qilish. Masalan, hada nadirul lil qada'i alladhi huwa shabihun bil ada. Yani adaga o'xshaydigan qadoning misalidir bu. Yani anna man adraka al imam, kimki rukuda ayt namozida imomni rukuda topsa, yani rukuda o'tgan bo'lsa imomga va fatat anhu takbiratul vajiba, uningdan vojib takbirlar o'tib bo'lgan bo'lsa, fa innahu yukabbiru fi ruku'i indana. U bizning mazhabimizda rukuda turib takbir aytadi, min g'ayri raf'i yadin, qo'lini ko'tarmasdan. Nima ish qilsa, lianna ruku'a farz, chunki ruku degan farzdir. Va takbirat vajiba, takbirlar vojibdir. Feyura'i halahuma. Farz bilan vojibniki holisiga rioya qiladi ala hasb ma yumkin.
mumkin bo'lgan miqdorda rioya qiladi. Dastlabda nima qiladi? Farzni ruku qilib, farzni ado qiladi. Uni keyin rukuda subhana robbiyal azim deyishni o'zi nima? Sunnah. Lekin buni takbir etish nima? Vojib. Shu takbirni ado qilish ehtimoli shu yerda bor. Shuning uchun ruku qilib turib nima qiladi? Takbir etdi. Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar deb takbir zavoatni shu yerda aytadi. Va amma raf'ul yadi fi takbirat, amma takbirlarda qo'lni ko'tarish, har bir takbir qilganda qo'lni ko'tarish bo'lsa, va vad'uha ala rukbatayn, va qo'lni ruku qilganda ikki tizni ustiga qo'yish bo'lsa, fakilahuma sunnah. Har ikkisi sunnat. Ummu sunnat, bu sunnat. Unda olgandan keyin ikki sunnatniki qaysini qilamiz desa, ikki sunnatni pörtlab ketmagan vaqti borni qilamiz. Hozir rukuda qo'lni tizni ustiga qo'yish degan sunnatni qilamiz. Qo'lni Allohu akbar deb ko'tarish degan sunnatni qilmaymiz. Nima? Chunki uni vaqti ketib qolgan endi. Vaqti ketib qolgan sunnatni qilgandan vaqti bor sunnatni qilish nima? Afzal. Fala yudraku ahaduhuma bil akhar. Ikki sunnat bo'lgandan keyin u ikkisining biri bilan yana u ikkisining birini yana biri bilan tark qilinmaydi. Balki vaqti o'tib ketmagan sunnatni qilinadi. Va hada qada'un min haythu zal. Endi bizning asosiy maqsadimiz nima edi mana? Asosiy maqsad nima edi? Qandoqlab bu adasiman qado o'xshab qoldi desa, mushu takbirning o'zini rukuda qazo qilganlik nima? Zot jihatdan nima qadodir. Nima? Lianna mahalluha, chunki bu takbirning mahallisi o'rni nada? Qiyamdadir. Qabla rukudan burun. Vaqad fat, bu qiyam bo'lsa vaqti o'tib ketib qoldi. Lakinnahu shabihun bil adab. Biroq bu adoga o'xshaydi. Qanday jihatdan adoga o'xshaydi desa, lianna ruku, chunki ruku degan qiyamga o'xshaydi. Qanday jihatdan o'xshaydi? Liqiyamin nisfi al-asfali ala hali. Badanning ostingi yerimi o'zining holati shu qiyam holatida turganlik uchun. Va yeni bir o'xshashtirib qolsa va chunki man adrakal imama fi ruku, kimki imomni rukuda topsa, bir rakatni jimi juz'ilari bilan qiyam, qiroatdan iborat taqdir jihatdan, belgilama jihatdan, hukm jihatdan, shariatniki hukmi jihatdan qiyomi, qiroati jimi juz'ilari bilan bir rakatda topgan bo'lganligi uchun bu jihatdan nima o'xshaydi? Ruku qiyamga o'xshaydi. Tushundingmi? Şimdi bundaq masala nima? Adasiman qado deb ataladi. Fal ihtiyatu endi fal ihtiyatu ayyuta biha fihi. İhtiyat yani tekbirlarni ayyuta biha degan ayyuta bit tekbirati fi ruku degan bo'ldi. Yani rukuda tekbirlarni keltirish nima? Ihtiyat babidindir. Ve inde Abi Yusuf rahimehullah'ın göz karşıda olsa la tuqda hadihi tekbirat fi ruku. Bu tekbirler rukuda kazası kılınmaydı. Nimiş katse li'ennehu kad fate mahallu. Çünkü bu tekbirlerin mahallisi ütük etti. Kema la tuqdal kıraatu vel kunutu fihi. Bu da kıraat ile kunut rukuda bir adam kıraat namazdaki kıyamın gelmeyen olsa ruku'un gelmeyen olsa rukuda oturup kıraat kılın demeyimiz. Bu düşünüldük. Ve kunut bir adam vitrindeki ahir kıyafetindeki dua kunutun gelmeyen olsa rukuda oturup dua kunutun demeyimiz. Bu düşünüldük deydi. Lekin bunun cevap verilgen. Cevaplarının kısık şekli. Yani çünkü rukuda Allahu Ekber degen tekbirinin üzü ne bilen cinisler. Tekbir zavayet bilen rukunun tekbiri ikisi cinisler. Cinisler diyen gap ikisi bir cinistir. Rukunun tekbirine ne deyimiz? Allahu Ekber deyimiz. Ne mi diyor? Tekbir zavayeti ne deyimiz? Allahu Ekber deyimiz. Vacihetin cinisler. Ama kıraat ve başka dersleri rukuda secdede kıraat kılışında mukabbel mesela toskan. Şundan var. Okşamaydı direkt bu açıkçası. Şunun onu hareketli olmaydı o hep cevap vergeli var. Hoş. Ve vücubul fidyeti fi salati lil ihtiyat. Hem de namazda fidye bilişindeki ihtiyat için namazda fidye bilişinin vacip olduğuna okşaş mesela. Bu nemin misali? Adasıman kadanın misali. Yani cevabı suali mukadderin taklili. Bu ve vücubul ne? Hazır bunu davet edelim de ya da bu sual mukadderinin cevabı davet edelim. Sual mukadderinin cevabı. Yani biz gibi sualdan biz kilit. Anda olsa silanim dedinler cevabı sualin mukadderin takriruhu. Bu mukadder bu sualın cevabıdır. Bu takriruhu bu sualın tefsilatı tüvendikice. Ennel fidyete fis savmi li şeyhil fani rozudaki
Şeyh Fani'nin fidyesi, Ruzi'deki Şeyh Fani'nin fidyesi lemma kânet thâbiteten bi nassin gayri ma'kul, gayri ma'kul bo'lgan, ya'ni aql bilan belgili bo'lmaydigan nas bilan sabit bo'lgandikan yanbaghi an taqtasiru alayhi, sizlar shu nas bilan to'xtab qolishinglar kerak edi. Va lam taqisu alayhi man mata va alayhi salatun, ya'ni ulab qilib gadida namoz qilgan odamga qiyos qilmasanglar bo'ladi. Chunki sizlar besh din dedinglar, g'ayri ma'qul dedinglar, ya'ni aql bilan belgili bo'lmaydigan o'qishgan narsani uni cho'qim bir alayda bir dalil kelish kerak dedinglar. Anda aql bilan belgili bo'lmaydigan narsani sizlar namozga ulab qolgan namoz o'qisida gadida namoz qilib ulab qolgan odamga qiyos qilmasliginglar kerak edi. Sizlar anda qiyos qilmay o'tirmaydi dedinglar. Ma'annakum sizlar bunday dedinglar. Sizlar balki qiyos qilib bunday dedinglar. İza mata bir adam ilab qalsa ve aleyhi salatun gadini namaz qilgan bo'lsa ve usa bil fidyati ve fidyani vasiyat qilgan bo'lsa yajibu alal varisi miras qo'ga her bir namazning o'rniga her kunning ro'zasining fidyasini bilishi vojib bo'ladi. Eng sahih rivoyatga asoslanganda deb shunda dedinglar deb so'zim beskatmaydi. Nimishqa qiyos qilsizlar? Sizlar g'ayri ma'qul narsaga ma'qul bo'lgan narsa qiyos qildinglar. Qanday bo'ladi bu? Namozning qazosi namoz qilsa ma'qul bo'lgan ish. Avvalgan g'ayri ma'qul bo'lgan ishga g'ayri ma'qul bo'lgan ish qiyos qildinglar. Bunday sanab bo'lmaydi-ku. Deb birisi savol so'rasa, bunga javob berib davlatdagi fa ajaba. Musannif javob berdiki bi anna al-wujuba al-fidyatu fi qada'i's salah. Namazning qazosida fidyenin vacip oluşu, yani bi enne vücubel fidyeti desem yaxshi bo'lgan. Bi enne vücubel fidyeti fi qada'i salati lil ihtiyat degan bo'lsa iborat yaxshi bo'lgan. Namazda fidyenin vacip oluşu ihtiyat uchundir. La lil qiyas. Qiyas uchun emas. O'xshamaydigan. Biz buni bilan qiyas qilib qilmadik, chiqarmadik bu hukmni. Balki ihtiyat uchundir. Nimishqa va zalika, buni shu ihtiyat deganimiz, enne chunki nassas savm ruzunikki oyati yahtamilu an yakuna maxsusan bis-savm. Ro'zaga maxsus bo'lish ehtimollig'i bor. Faqat ro'za bilan maxsus bo'lish ehtimollig'i bor. Va yahtamilu an yakuna ma'luman li'illatin 'ammatin tujadu fi-salati. Ya'ni namozda tepiladigan umumiy bir namozda tepiladigan umumiy bir illatning jihatidan, namozdami tepiladigan umumiy bir illatning jihatidan ma'lum bo'lishimi yoki ma'lul desam bu shayga iboratni, ma'lum adami ma'lulan desam bu iboratni. Ma'lum illatlik bo'lishimi ehtimoli bor. Ya'ni ro'zaga xos bo'lishimi ehtimoli bor. Namozda tepiladigan, namozda bor bo'lgan, ro'zaga emas, namozda bor bo'lgan bir illatning jihatidan ma'lul, ya'ni illatlik bo'lish ehtimoli bor. Andaqanga bu yerdagi namozda bo'lgan, ro'zada bo'lgan bu umumiy o'rtaq bo'lgan illat qolsa, ya'ni al-ajiz, ojizlik. Bir odam ro'za tutishdan ojiz kelsa, fidya emas bo'ldimi? Xuddi shuningdek bir odam namoz o'qishdan ojiz kelsa, fidya bersa bo'ladi degan bunda ehtimollik bor, ehtimol. U ehtimolmi bor? Bu ehtimolmi bor. Kesmidi gapni. Agar qiyos qilgan bo'lsak nima deydik? Kesatdik. Agar qiyos qilgan bo'lsak ehtimollik bor demasdan balki qat'iy shundoq deydik. Illat shu, 100 deydik. Kesmaganligimizning o'zi nima? Ehtiyotdan degan gap. Va salatu nadirus savm. Namoz bo'lsa ro'zaning o'qishidir. Namoz degan ro'zaning o'qishidir. Balki namoz ro'zadan muhimdir. Fi sha'ni va rifa. Shon shuhrat ustunlik jihatda ro'zadan ulug'roq, ro'zadan muhimroq namoz degan. Fa umirna bil fidyati an janibi salat. Shu sababdan biz namoz tarafidan fidya berishga buyurildik. Fa in kafat anha yoki fa amarna salom. Ya biz shu sababdan biz namoz tarafidan nima fidya berishga buyurdik. Fa in kafat anha, agar bu fidya bu namozdan fa in kafatil fidyatu anis salat degan bo'ldi. Agar fidya namozdan kifoya, namozdan o'rniga kifoya qilsa, indallohi taolo, Alloh taolaning go'yida fabiha degan, fabiha va ni'mat degan ajab yaxshi, bak yaxshi. Va illa agar kifoya qilmas uchun falahu savobus sadaqa. Bunga sadaqa qilganning savobi bo'ladi. Va lihada qala Imom Muhammad, bu sababli Imom Muhammad rahimahulloh ziyodat nomli kitobda tuzzihu inshaalloh deb qo'ydi. Ya'ni kifoya fidya bunga inshaalloh kifoya qiladi dedi. Tushundingmi? Val masailul qiyasiyya, qiyasi masalalar
la tuallaku bil meşiyeti qattu. Eğer bu mesele kıyas meselesi boğan olsaydı her kızma meşiyetki ısılmaydı. Yani Allah Teala kalası gibi ısılmaydı. Kıyasi meseleler keskin. Çünkü tök delilinden bile kıyas diyeyim. Şuna ama illet uçuk olsa şundan. Biz ne dedik işte ihtimallık var dedi. İhtimallık var. Şu sebepten ihtiyatla ciddedin bahsini ve yaxşı diyeyim. Eğer bir yerden bəməy qalsa bunu günah ne oldu? Geldiğinde ki vacipte mecbur yapmayımız için ihtiyat bilmeden kılış. Yaxşı diyeyim. Kema idâ tetevva'a bihi el-varis. Şundak ki eğer bu fidyeni mesela ruzunun kazasında milasko tetevva diyeyim. İane kılsa yani min gayri isa dadısı vesiyet kılması mesela dadısı vesiyet kılması mı? Aslında ruzun ikili mesela ne kılıç lazım, vesiyet kılıç lazım. Ya da Rustam'a kalması ballarım eğer ben öyle kalsam mançkun Rustam'a da bana ve fidye bilmem diyiş lazım. Vesiyet kılıç gerek. Vesiyet kılmagan boşçu balının içinde bilse meyle dadam vesiyet kılmagan lakin meyle ben önce kapıdan çıkıp dadam için bir otaydısa muşuminin bunu da nercul kabule minhu inşallah. Onunki kabul buluşu inşallah kabul kabul. İhtiyat ulan yaxşı yol demiş o. O da o şeydir. Fekeda hada. Bu muşunu yapmak şaştır. Kettesadduki bil kıymeti inde fevati eyyamit tedhiye. Xuddi qurbanlık günlerininki vaxtida bitken çağda kıymetini saklat baygan oluşur. Yani ke vücubut tesadduki bi kıymeti şati. Yani qo'yning kıymetini saklat baygan oluşur. Qo'yning kıymetini saklat bilish vacib bo'lgan oluşur. In nazaraha eğer şu qurbanlıkni qo'yni nazr qilsa, nima? Kem fakir uchun. Fakir malil fakir degan ma qayd muhim ha. Nimishqa fakir uchun deydi sana? Çünkü bunu qurbanlık degende fakir nazr qilmasa fakir qilib geldiğinde vacib olmaydı. Tushunarmi? Çünkü bay olsa nazr qilmasa vacib bo'laverdi o. Bay degan pul topalaydi o. Fakir adam, pul yo'q adam nazr qilish orqali yoki pul setib olish orqali setib olgan chog'da shu qurbanlikni qilish orqali bilan nima bo'ladi o? Geldiğinde vacib bo'lib qoladi. Shuni deyotdi. Yani fakir odamniki agar shu qo'yni olganda qo'yni qiymatiga nimaga qurbanlik qilishni nazr qilsa, aw ishtaraha yoki shu qo'yni qurbanlik qilishni nazr qilib setib olib, aw vastahlaka uni ishlatib olsa, go'shtni o'tib yeb olsa, qurbanlik kelib bo'lguncha go'sht qo'yda yeyotgan bo'lsa, aw bi'ayni shati yoki ma bi'ayni shati degan nimaga beşlik nimaga atfi bi qiymatiga normal bi qiymatiga atfi yani bi qiymati shat yani qo'yniki qiymatini sadaqa qilib berishning vojib bo'lganga o'xshash yoki qo'yning aynining o'ziga qo'y bo'lsa in baqiyat hayyatan qo'y hayot bor lekin bu qo'yni nima ish qildi mumkin qassob topolmay qolibdi masalan butun bagdar qo'y o'tirgan yomon bola yo'q andin qozon qo'ydirmasdimada kim qo'y o'tirmamsiz o'tiramiz qo'yni voy ama Saudi'de de böyle mi dedik? Saudi'de de tohum öteyemeydi adamdı. Hemşehrilik Saudi'nin birisi mesela ya ayol kişi yapıyla mesela. Aynı kasat yapamaptı hem de 3 gün geçe mesela. Kasat yapamagan olsa bir tepki tutmaktı. Koy bakken lekin koyunu ötüremepti diye. Şuna bak. Münaret yapkan olsa nima qiladi o? Qo'yniki ya qiymatini qo'ylab qolgan bo'lsa, qo'yni yapgan bo'lsa, qo'yning qiymatini agar qo'y bog' olsa qo'yning o'zini nima qiladi o? Tirik holatida sadaqat qiladi inda favati ayyamit tadhiya. Qurbanlik kunlari po'yd bo'lib ketgan chog'da. Ham tirik holatida sadaqa qilib o'tirmaydi chog'da. Tirik holatida. Lil ihtiyat nima uchun ehtiyotlanchilik. Mushum ehtiyotlanchilikdan kafkal fidyati lis-salah. Yani mushum xuddi namoz uchun fidya bergan o'xshi masala. فهو تشبيه بالمسألة المتقدمة بوصا تشبيه يعني مشابه جنبه يعني إلغيك مثلا أخش قشدور وجواب عن سؤال مقدر يعني بو سؤال مقدر جواب دور تقديره بو سؤال كتاب صلاة بوصا أن ما لا يعقل شرعا شريعة أقل بلان يعني مشروع بوغان يعني ما لا يعقل شرعا يعني مشروع يلغو قيلغان بالناس ما لا يعقل شرعا Şeriatı yolu koyulgan lekin akıl bilen bilgili olmaydıgan. Şeriatı yolu koyulgan akıl bilen bilgili olmaydıgan narsa la yakunu lahu qada. Onun qazası olmaydı. Ve halafun indel favat. Pevt bolgan çağda onunki halifi orun basarı olmaydı degan gapga. Ve tedhiyetu ve qurbanlık qilish degan ay iraqatu dam. Qurbanlık qilish degan yani iraqatu dam qon tukash degan fi ayyamin nahr. Nahr kunlarda qon tukash degan g'ayri ma'qula. Bu ish nima? G'ayri ma'qul. Akıl bilen bilgili buluşamaz. Çünkü akıl ne biledi o? İtlafu el hayvan.
Mal ötürüş degan hayvonniki hayvonni talab etkish, hayvonni o'tirish, hayvonni halok qilish degan gap. Hayvonni halok qilish degan gap bir bizning aqlimizda yaxshi ishlab bilmaydi uni. Uni yaxshiligini faqat shariat deb bilamiz bilinmaydi. Demak, bu g'ayr ma'qul. Fayanbaghi anda bo'lgandikan, fayanbaghi alla yajuza qada'uha bittasadduqi bi'ayni ash-shati aw bil qimati ba'da fawati ayyamiha. Qurbonlik kunlari o'tib ketgandan keyin qo'yning o'zini yoki qiymatini sadaqat berib qado qilishning joiz bo'lmaydiganligi kelib chiqadi buningda. Joiz bo'lmasa yaxshi bo'ladi deb savolimiz kelsa, bunga javob berdi. Fa ajaba. Buning savoliga javob berib dediki, bi anna wujub at-tasadduq bil qimati. Qo'yning qiymatini yoki qo'yning o'zini sadaqat berishning vojibligi kunlar o'tib ketgandan keyin lil ehtiyotning jihatidandir. La lil qado degan qadoning jihatidan emas. Bu qazoning jihatidan emas, ehtiyotning jihatidan. Va zalika li anna at-tadhiyata fi ayyamiha. Mush bo'lsa, chunki qurbonlik degan qurbonlikning kunlarida tahtamilu an takuna aslan bi nafsiha. O'z nafsi bilan bevosita asl bo'lish ehtimolimi bor. Va tahtamilu an takuna khalafan bi an yakuna tasadduq bi ayni ash-shati aw bi qimatiha aslan. Xalaf bo'lish ehtimolligim bor. Qanday bo'lib desa, qo'yning o'zini yoki qo'yning qiymatini sadaqat qilishniki asl bo'lishi bilan. Va inna man taqala ila tadhiyati bi arad ziyafa. Bu tadhiya qurbonlik qilishga ziyofatdan iborat bir ariz, to'g'ri bo'lgan narsaga yo'tkaldi. Ziyofat deganimiz ya'ni li'annas, chunki xaloyiqlar hammasi Alloh taolaning mehmonlaridir, mufiyadil mushkullarda. Va ziyofat degan innama takunu bi atyibat ta'am. Ziyofat degan tamoqning eng yaxshisi bilan bo'ladi. Ziyofat degan tamoqning eng yaxshisi bilan bo'ladi. Va huwa tamoqning eng yaxshisi bilan bo'lgan ziyofatga qarshi Alloh taolaning dargohida lahmul mudakkaq, ya'ni unidan qon chiqib tugib o'tilgan muzakka bo'g'izlangan go'shtdir. Liyakuna awwala tanawulun nas min ta'ami ziyafat al-mukarrama. Alloh taolaning ikrom qilgan bu ziyofat taomidan kishilarning eng yeydigan tamoqning eng avvali bo'lishi uchun, ya'ni qurban etgunisi eng avval yeydigan tamoqi shu bo'lishi uchun Alloh taolo ziyofat qilgan buni. Fama dama kanat al-ayyam mawjuda. Mushkullar mavjudligim bo'lib tursa, fama dama kanat al-ayyam mawjuda. Bu ziyofat qachongacha bo'ladi? Mush qurbonlik kunlari, mush qurbonlik kunlari bo'lib tursa, bu ziyofat bo'lib turadi. Ammo keyindan qurbonlik kuni o'tib ketgan uchun bu ziyofat yo'qolib ketdi. Ziyofat yo'qolib o'rniga nima qoladi? Sadaqa. Sadaqat bo'lishga qoladi. Qulna dedikki, inna tadhiyata qurbonlik qilish aslun bil asiha. O'zi bevosita asldir. Va amilna bil mansus. Biz mushaq kelgan naslarga, ya'ni payg'ambar qurbonlik degan Ibrohim alayhisolamning sunnati degan hadislarning foydasiga shuni amal qildik. Va idza fatat al ayyam, bu kunlar o'tib ketsa-chu sirna ila al asl. Biz aslat qaytdik. Asli nimaga? Sadaqat yanatiga qaytdik. Va qulna dedikki, inna tasadduqa bi ayni ash-shat. Qo'yning o'z aynini sadaqat qilish yoki qiymatini sadaqat qilish bo'lsa asldir. Fahakamna bi, biz mush hukm bilan hukm qildik. Summa idza ja'a al-am al-thani, undan keyin ikkinchi yil kelsa, lam nantaqil min hada al-hukm. Bu hukmdan yo'tkalmaymiz. Va lam naqul bi qada'iha. Buning qazosini qilishlarni demaymiz. Ala ma kana fil am al-awwal. Birinchi yil bo'lgani bilan. Chunki ehtiyot uchun dedikmi? Ehtiyot uchun degan hukm nima? Qado uchun degan bo'lmaydi. Ehtiyot degan hukm qado degan hukm bo'lmaydi. Demak, oxirgi ikki misol. Tushundingmi? Bas takbiratul aydi fil ruku degan ma'vud min misoli. Nimadan? Adasiman qadoning misoli. Lekin vujubul fidyat fi salat min ihtiyot. Bu masala kelgan bir savolga berilgan raddiya. Bu ehtiyotdir. Buni qado uchun emas demakchi. Bu qado uchun emas. Kattasadduq bil qiymat inda fawat ayyam at-tadhiya. Bu nima uchun emas? Bu qado uchun emas, nima uchun? Ehtiyot uchun bo'laydi. Va oxir davona alhamdulillahi robbil alamin.